hayatımız dadal ravishda rivojlanib boryapti. Ilgari bir gap bo'lardi, otang bozor, onang bozor. Hozir naqa emas. Onang supermarket, otang korzinka. Voy, kuchayib ketdi. Savdo xodimlari, bozorlarimiz aytmaysiz, chiroyli bo'lib ketganini. Bozorga kirsangiz, joningizdan boshqa hamma narsa bor. Yangi xo'jayin ketdi bozorga, yangi rahbar. Bozor aylanib yurganim uchun nima gap, nima so'z. Hamma tirichilik bilan ovora, baqir chaqir. Hey, ovush keldi. Ovush keldi. Sabzavot keldi. Zelil keldi. Go'sht mahsulotlari keldi. Kalbasa keldi, tovuq keldi. Napitkalar keldi. Chaqchuq keldi. Zelin keldi. Desa bozori xo'jayini kulib, uchurlari yo'g'asiydi. Keldi nimalaring? Keldi, keldi, mana shu yog'imga keldi. Sesdan keldi, hokimiyatdan keldi, pazarlik keldi. Uchastkavoyga boshqa keldi. Voy, hammasi kelib bozor tekshiradi. Qanaqa ishlayapsanlar, halolmisanlar, yo'qmi deb. Ketti dedilar, ketti. Ketti dedilar, xo'pmi? Boshlanib ketibdi. Ketti, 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 mana go'sht mahsulotlari ketti. Zelin ketti. Ovush ketti. Chaqchuqlar ketti mana. Otaxon jib turgan. Ota nimaga siz indamayapsiz? Men nima deyman o'g'lim, men turib sotaman. Tomoshamiz davom etib ketdi. Fotiha bo'lguncha turish yo'q.